Mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi 10 metrli balkonimizni ham yakunladik mana. U ikkala Rim kolonnani o'rtasiga stoyka tiqib berdik. Ko'rinishlari ajoyib chiqdi, lekin savlatiga yarasha normalniy chiqib berdi. Mana. Bakovoylarni ham chiroyli chiqqan. Bakovoyda ham oxirgi u tomonlariga, короче, bittadan stun qo'yilgan. Osh to'rtta stun ketdi. Stoyka. Chiroyli chiqdi, xudo xohlasa. Kimga shunday ishlar kerak bo'lsa, 33 kodi bilan 508 86 86 ga bemalol aloqaga chiqaveringlar.